Salom aziz o'quvchilar. Sog'liklaringiz yaxshimi? Bugungi darslarga tayyormisiz? Unday bo'lsa, darsimizni boshlaymiz. Hozir bizda o'zbek tili darsi. Mavzumiz ilmiy uslub, badiiy uslub. Bugun darsda siz ilmiy uslub va badiiy uslub haqida matnni o'qib, ifodalanish uslubini aniqlashni o'rganasiz. Darslikning 181-betini ochib olamiz va birinchi topshiriqqa yaxshilab e'tiborimizni qaratamiz. Matnni o'qing, uning ifodalanish uslubiga e'tibor bering. Ilmga oid so'zlarni aniqlang. Sodulloh Qur'onovning 20-chi asr metali deb atalgan matnini yaxshilab tinglab olamiz. Alyuminiy 1825 yılda Daniyalik fizik Hans Ersted tomonidan kashf qilingan. 19-chi asrda u oltindan ham qimmat hisoblangan. Hatto bu metaldan qirolichalar uchun taqinchoqlar yasalgan. Aslida alyuminiy eng ko'p tarqalgan moddalardan biri. Bu borada undan kislorod va uglerod o'tib keta oladi xolos. Yerdagi alyuminiy sayyora ustki qobig'i umumiy og'irligining 8% ni tashkil qilar ekan. Bu modda meva, suv va shu kabi boshqa tabiiy iste'mol mahsulotlari tarkibida ham uchraydi. Alyuminiyni olimlar 20-chi asr metali deb atashadi. Sababi bu metal dunyo taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Fazoda ham, yerda ham, suvda ham undan foydalaniladi. Uyimizdagi deyarli barcha texnik asboblarda alyuminiydan ishlangan qismlar bor. Bu metal juda ham yaxshi yongani uchun alyuminiy kukunidan raketa yonilg'isi sifatida foydalaniladi. Masalan, Saturn raketasining parvozi uchun 36 tonna alyuminiy kukuni kerak bo'lgan ekan. O'quvchilar, bu matnda ilmga oid so'zlarni aniqladikmi? Barakalla bolalar. Demak, bu yerda alyuminiy so'zlari 1825 yilda so'zi fizik 19 asrda kislorod va uglerod 8%ni raketa Saturn 36 tonna so'zlari ilmga oid so'zlar ekan. Bolalar, mevalarda ham alyuminiy bo'lar ekan, suvlarda ham. Uyimizdagi alyuminiydan yasalgan idish-tovoqlar ham bor ekan. Idish-tovoqlarni yuvib ishlatar ekanmiz. Mevalarni esa yuvib iste'mol qilamiz. Xo'pmi o'quvchilar? Darsligimizning 182-betini ochamiz va 3-chi topshiriqqa e'tiborimizni qaratamiz. O'qing. Ushbu so'zlarning badiiy uslubda qanday atalishini bilib oling. O'qituvchi ustoz. O'quvchi shogird. Gaz zangori olov. Ko'mir qora oltin. Televizor oynai jahon. Paxta oq oltin. Uchuvchi samo lochini. Chegarachi tinchlik posboni. O'quvchilar, badiiy uslubda atalgan gaplarni topdikmi? Judayam to'g'ri. Ustoz, shogird, zangori olov, qora oltin, oynai jahon, oq oltin, samo lochini, tinchlik posboni gaplari badiiy uslubda atalar ekan. Bu so'zlarni badiiy uslubda qo'llab, uchta gap tuzib yozamiz. Daftarimizni ochib, bugungi sanani yozib, berilgan topshiriqni xatosiz va chiroyli qilib yozib, ustozimizga yuboramiz. Bilib olamiz. Demak,
fan va texnika doir ilmiy asarlar, darsliklar ilmiy uslubda yoziladi. İlmi üslubda sözler öz manasında kullanadı. Badi üslubda yazıcı tilde mevcut bo'lgan barcha vositalardan faydalanadı. Bu üslubda yazılgan badi asarlarda yazıcı o'xshatish, ko'chma manadagi sözlerden faydalanadı. Okuvchilar, bugünkü dersimiz tugayapti. Qayta bog'lanish. Rasmda nima ko'ryapsizlar? Juda ham to'g'ri. Oy va yulduzlar. Agar bugungi darslar tushunarli bo'lsa, oyning rasmini chizib sariq rangga bo'yab, hamda dars tushunarsiz bo'lsa, yulduzning rasmini chizib sariq rangga bo'yab, ustozimizga yuborar ekanmiz. Uyga vazifa. İkinci topşırıq. Fan va texnikaga oid sözlərni toping va guruhlarga ajratib yozing. Bu yerda tabiatga oid sözlər, o'zbek tiliga oid sözlər, koinotga oid sözlər hamda matematikaga oid sözlərni yozar ekanmiz. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hayır, sağ salamet bo'ling.